Agar erkak uzoq muddatda jinsiy aloqa qilmasa, 1 yil, 2 yil davomida oyandada qaysi kasalliklar paydo bo'lishi mumkin? Birinchi o'rinda prostatit kasalligi, ya'ni prostata bezi shishib boshlaydi. Keyin qon aylanishlar erkaklik organlarida susayib boshlaydi, tuxumdonlar og'rib boshlaydi, tuxumdonga keladigan tomirlar shishadi, asta-asta varikosel ham paydo bo'lishi mumkin, spermaning foizi ham tushib ketadi. Keyin testosteron tushgandan keyin erkaklik gormoni, женский gormon estradiol balandga ko'tarilib ketadi. Keyin ayollarga o'xshab semirish boshlanadi, грудь paydo qiladi, qorinda yog' paydo qiladi, ikki tarafda qorinning yog' paydo bo'lishi mumkin. Asta-asta сахарный diabet paydo bo'ladi. Сахарный diabet paydo bo'lgandan keyin yurakka bog'liq kasalliklar paydo bo'ladi. Давление ngiz ko'tarilib boshlaydi yoki og'riq, yuraklarda og'riq paydo bo'ladi, ishemiya, stenokardiya yoki infarkt miokard, insult bo'lishi ham mumkin. Bu oyandada agar tabobat olmasa, borib albatta erkaklar har yil testosteron gormonga topshirib turish kerak. Testosteronni ko'tarib yurgan erkaklarda 15 yil, 20 yil umuman kasallik bo'lmaydi. Xususan, prostata bezi shishmaydi. Mana shu uchun albatta borib учёт ga qo'yib, urologdan ko'rigidan bir yilda bir marta aqallan o'tishni tavsiya beraman. Rahmat.